Assalomu alaykum, Ahmadjon us kanalining ashaddiy muxlislari, birodarlar, akalar, ukalar, oshnalar, men yangi blogerman. Blogerlikda har xil yo'nalishda olib bormoqdaman. Meni kanalimning nomi BUYUK VODIY. Ahmadjon us kanaliga shunaqa bitta Ahmadjon us hozir rasidalik uchun bitta video qilib berdim. O'zimni kanalimda ham har xil videolar chiqib turadi. O'tib, obuna bo'lib, like'larni bosib, kommentariyalarda Ahmadjon us kanalidan o'tdik deb yozib qo'ysanglar, xursand bo'lib qolaman. Bu videoyimiz Chucha bozoridan bo'ldi. Chucha bozoridan ikkinchi videoda davomi meni kanalimda BUYUK VODIY, ya'ni BUYUK VODIY kanalida bo'ladi. Kanal ga silkasi atpisanida ham kommentariyada ham bo'ladi. Kanalni nomini istatib o'tishinglar ham mumkin. BUYUK VODIY desanglar bittada birinchi o'rinda chiqadi. Mayli, ketdik. Ular aka eski urug'larmi? Nech puldan nech pulgacha bor endi? Hoj tog'a bular. 200 ming deb qo'y, 150 ming, 200 ming qarshi. O'rta sarxon piyozini ketib chiqarib O'rta sarxon piyozini kekaman, yaptorlar. Bitta qo'ldi uch. Kecha qo'ldi uch ashdi endi. 2000 dollar qo'yibsiz. Qancha kerak? Ko'rasiz. Qoblarga bo'libdi. Qaytdingizmi? Omon bo'ling. Oh, salomat. Mana duxchi bilan nech pul, aka? Bular uch qurmasdan endi aka. Hatto yursa qurmasdan endi. Kimsiz o'g'illar chiqib qolsa aytaman, telefon nomerini tushuncha ishlatmaganman. Ha, hoji tog'amizda 100tacha kaptar bor ekan. Internetgami? Ha, internetga. 93li. 499. 02-62-61. Nech puldan aka bular endi? Mana nom nima edi ananing? Buzush. Nech pul bu? 1600. 1600 mi? Mana akalar katta bozordan boshlab oldik. Oh, 400 ming deyishyapti-kan. Hormat bo'lsin, assalomu alaykum. Bularning ichida yaxshi uchadiganlari bormi aka? Bor. Qani ko'rsatingchi? Bu internetga qo'yganim menga. Zo'r uchadiganidan. Mana shu bor. O'zingizning anjanskiymi? Juda monopsiqim bor. Buni ikkovi ham moda chiqar shekilliga. Bilmayman u. Mana shu pishgan yaxshi bo'ldi. Uch kurdi bolasi mana shu. Nech pul deyapsiz aka buni? 30 ming deyapman aka buni. Bola bir sürü mazak değil mesela. Yine iki bitti nasıl bir şey bu? Kora. Kani? Ara. Şey mi? Bu nar mı? Evet, nar. Ya ular sotilmaydi oldi. Nima bo'ldi? Bilmayman. Hamas to'rttasini. Ha, 12 tani oldi. Bular olingan. Qanchaga? Olingan bir ota. Mana akalar har xil gapdirlarda mana yana. Bular ichida eng uchmasi qaysi biri? Eng zo'r yorib tashlaydigani. Oq, modami bu. Nech soat uchadi? Nech soat uchadi bular? Uchmaysizmi? Assalomu telefon nomeringizni ayting bo'lmasa, bog'lanib ko'rishadi. 90li. 060. 060. 85-65. Hop, bozor izlaysizmi?
Buni qarg'a nech pul ekan? Qarg'a 100 ming. Katta qarg'a ekan mana shu yerga kelib. Bu oqlarchi? Oqlar ham 50 mingligi bor aka, 100 ming o'ziga qarab aka. Kaptar ko'pmi aka uyda? Uyda seroq. Telefon nomeringizni qoldiraymi? Ayting aka. 91 li. 878 89 80. Aka, bitta qarg'ani bitta olib ushlab ko'rsatingchi. O'zingiz ko'rsatmayman. Faqat kattalar ko'rsatib qo'yaylik. Bu ta katta qarg'a ekan.